Yana Zoir. Tabatadze top uchun kurashsa bo'ladi, ammo mana bu yerda Shohjahon akrobatik tarzda sakrab to'pni qaytarib yubordi. Doma Tabatadze oldinga chiqib ketmoqda. Zarba va gol! 0-1. Neftchi hisobni ochyapti uchrashuvning 16-chi daqiqasida. Ha, ko'rinishidan vaziyat golga tortadigan edi. I Pavlov Stretch. Ну так вот неплохо получилось. Нимели выиграл воздух. Атака Сурхана продолжается. Мяч штрафной площади. Нимели. Удар! И счет становится 1-1. В своей первой атаке Сурхан на 40. Мы вольгин на корешим конятике играмас. Гулам Хайдардан узатма. Аяклар тохнашуы. Bormi yo'q. Xo'sh. Penalti. Chalindi. Tomaning zarbasi. Zarba. Juda kuchli va gol. Nefs futbolchilari uchrashuvda ikkinchi marotaba hisobda oldinga chiqib olishmoqda. Markazda to'pni egallab oldi. Hop qo'ydi undan. Surxon himoyachilari. Dostonbek Tursunov. Abdusalomov va mana bu yerda Silvanus zarba gol. İkinci marotaba hisob tenglashyapti. Surxon raqib darvozasini ishg'ol etdi.